Captiva'lar ko'rsatishga davom etamiz. Bizda Captiva bir avtomobili, Captiva 4 qilingan. Avtobozor kanalida Epic avtomobili. Bu endi Captiva'ni arzonroqini istagan obunachilarimiz uchun Captiva bir avtomobili, do'stlar. 11 ming dollarga Captiva bir avtomobili 2008-yil ishlab chiqarilgan. Do'stlar, Avtobozor kanalida mashinani erkaklardan Captiva 2 to'r qilingan oq rangda 25 millionga Lada 07 avtomobili. Andijon avtomobil bozoridan Lada 07 avtomobili 25 million so'mga. 22 million so'mga 07 avtomobili. Andijon avtomobil bozoridan Lada 07 avtomobili 22 million. Shaharda yurgan mashina ekan. Do'stlar, keyingi rossiyskiy avtomobillarimizdan 06 avtomobili 03 motor qo'yilgan. Do'stlar, biz mana Andijon avtomobil bozoriga yetib keldik. Bu yerdan biz sizlarga bugun Captiva 1, Captiva 2, Captiva 4, Epica, Lada 06, 07 avtomobillarini syomka qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, podpisa tugmasini bosishni, videoni do'stlaringizga podelitsiya qilib tarqatishingizni va kanalimizga do'stlaringizni taklif qilishingizni so'rab qolamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiringlar. Biz videolarimizni boshladik. Captiva'lar ko'rsatishga davom etamiz. Bizda Captiva bir avtomobili, Captiva 4 qilingan. 2010-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalari fonni bir qator absujit qilingan deb aytilyapti balonlari. Shu kunlarda O'zbekiston televiziyasining bir necha kanallari orqali qalbaki salon holatlari do'stlar. Polik tashlangan. 123 000 km yurgan. Avtomat korobka, media tizimlari, bunaqa barlari, kojinli chuqur. Oldini ham ko'rsatib o'tamiz. Orqa o'rindiqlari. Gazi qayerda bo'ladi bu? Orqada bo'ladimi aka? Pastda. Propan. Gazi o'rnatilgan. Orqa ko'rinishlari do'stlar. Orqadagi o'rindiqlar. Машина видит меня молодцы, вот так. А вот я видел в рубашкаче. Дверь кассы. В бренде шляп скармился корейский мотор Лара. А тебе на арханте здесь вон? Он турмин кама. Он турмин кама бар. Вариант батареи бар мы? Йо, как это на какие шляды? Документы Лара соус. Вот это на какие шляды? Номер знаете? 99 325 325 3255. Qiziq qallar bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. 2013-yil ishlab chiqarilgan Captiva avtomobili 14 ming kami bor. Avtobozor kanalida Epic avtomobili. Kraskalari toza deb aytilyapti, balonlari. Mashina birinchi pozitsiya, 2011-yil ishlab chiqarilgan. Salon holatlari do'stlar. Mashinaga polik tashlangan, mana chiqollar, barlari, media tizimlari. Yurgani qancha tog'a buni? 111700 km yurgan mashina. Avtomat ichidagi ochiq holatda, xarob holatda ketmaydi. Avtomat ichidagi qimmat baho bemisiz, pullaringiz bo'lsa, o'zingiz bilan olib yuring.
Yoki salom. Birorta odam o'tgan bo'y mashinaga qarab o'tursin. Har daqiqada, har minutda, har narsa bo'lishi mumkin. Mashinaga zapas balonlari, orqalari juda bir chiroyli holatda zanglangan, sug'urilgan joylari yo'q ekan. Temir metan o'rnatilgan. 4-chi pokolenya, 4-chi pokolenya reduktorlari bilan. Yalla mototsikl bo'lsa olamiz. Yalla mototsikl kerak, yurib turgan. Holati yaxshi bo'lsa olaman deyapti. Yalla mototsikl kerak, yurib turgan. Arzon bor. Yalla mototsikl bo'lsa olamiz, yalla bo'lishi kerak. Motor motor holatlari juda katta motor, nechtalik bo'ladi? Aytib o'tganimizdek, 4-chi pokolenya reduktori, motorlar yaxshi holatda, motorlari. Motorlarda rasvod yo'qmi? Yo'q. Rasvod yo'q, yaxshi holatda. Qadovoylari? Klass. Klass. O'zim minyam. Minyamsiz. Yurtalari. Azman opaga? Bu egasining nomeri do'stlar 99 kodi bilan 970 15 63. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. Andijon avtomobil bozoridan Epica avtomobili. Narxi qancha tog'a buni? 9800 kami bor. 9800 kami bor. 9800 kami bor. Qiziqqan adolarga kamini qilib beriladi. Variant batteri bormi yo'qmi? Naqqa kelishlar. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib kelib ko'rishlari mumkin. Kech kunlar qilmasin, keyin shomdan keyin. Faqat kunduzgi vaqtda do'stlar, kech payt bezovtalik yo'q. Telefon qilishda ham faqat realni xaridorlar uchun. Captiva'ni arzonroqini istagan obunachilarimizga Captiva bir avtomobil 2008 yil ishlab chiqarilgan. 11 ming kami bor deb aytilyapti balonlari. Kelib yaqinlashinglar akalar. Salon holatlari. Vakillar kelgan. Hammaga o'lik tashlangan chikollar, avtomat korobka, media tizimlari. Mukozavat skor barlari bilan. Orqa ko'rinishlari. Mikrokredit bank. Xodimlari kelgan, arzonroq yordam ko'rsatdi. Hayotli. Bemalol. Kelib hayotli bilan gaplashib o'tiramiz. Qanaqa savol-javob bo'lsa, kameralari bilan. Qonuniy. Qonuniy gaplashiladi. Notariusda hamma yo'q, notarius orqali. Aga kraskalari qanaqa buni? Eshigi bo'lyapti, mana mashinaning old qismida. Mashinani old eshigini o'ng eshigida kraskasi bor, qolgan joylari toza. Bet nomer to'kilgan yo'q. Yaxshi bo'lyapti. Ha, motor rasvodi qadovoylar qanaqa? Rasvodi yo'q motorda. Rasvodi yo'q. Qadovoy yaxshi. Qadovoy yaxshi. Gaz qo'yilgan. Nechtalik? 30tadan 4ta 120 ta gaz balon qo'yilgan. Mashinaning narxi 11 ming kami bor. Variant barteri bormi yo'qmi? Kelishamiz. Chep-chep pul yetmaganlarga kelishiladi. Kelishamiz. Har qanday yo'l bilan dokumentlari soz bir kuni hal bo'ladi, generalni boshqa. Nomeringiz nechchi? 99lik. 99lik. 011 011 7305. 7305. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. 11 ming dollarga Captiva 1 avtomobil 2008 yil ishlab chiqarilgan. Do'stlar, Avtobozor kanalida mashinaning erkaklaridan Captiva 2 to'r qilingan oq rangda 2012 yil ishlab chiqarilgan balonlari. Kontak shoarkamiz bor ekan. Diska. Kontak shoarki. MAG 250 markali. Kontak shoarki. Zudlik bilan sotiladi. Qiziqsa kelinglar. Mashinaga poliklar tashlangan, mashinada chuqur ballari bor. Yo'llarga mashina qo'yolmaydik. Kech qoldingizmi? Mashina avtomat korobka, media tizimlari. Salon holatda. Probeg qanaqa ekan? 130 ming kilometr yurgan. Orqa ko'rinishi do'stlar. Juda bir chiroyli holatda. Hurmatli bozorimizga uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Bozorimiz savdogarlari, tadbirkorlari. Ana o'zimizning Andijon shahar
Kraskalar qanaqa aka? Devonovoy masjidda yonginasida Mogo mikrokreditni ochilgan yangi joylar toza. Mogo mikrokredit joyida. Kredit muddatlari 1 yilda 5 yilga davom. 5 tali. Kredit muddatlari 30 talidan 1 yilda 5 yilga davom. Bundan tashqari 18 ming kam. Mana bozorda mashina olyapsiz. Barteri bormi yo'qmi? Pul yetmay qolyapti. Naqa kelishlar. Mana shu mikrokredit banki qo'yib Номер сайт 97-лик. 990. Qancha qulayliklar yaratdi? 0765 qiziqqanla bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. 18 ming kam bor. Kredit Captiva 24 qilingan. Kredit vakillar degan ma'lumot uchun 12-yil ishlab chiqardi. 25 millionga Lada 07 ta avtomobili. Oq rangda 1985-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari, tishlari bor. Motor ko'rinishlari. Motorlari yaxshi. Mashina bunaqa dog'i, yog'i ko'rinmayapti do'stlar, chiroyli holatda. Bozorga maxsus tayyorlangan. Linoyumlari, chiqollari bunaqa bar qo'yib qo'yilgan. Magnitofoni. 77 mingda to'xtagan probegi. Salonlari bo'limendi, yaxshi holatda. Kraskalari bir qator bo'lgan deb aytilyapti. Orqasini ochinchagi. Orqa ko'rinishlari. Aytib o'tganimizdek 65 talik temir metan o'rnatilgan, zapaska balonlari bor, tishlari bilan mashinani orqa holatlari, unaqa suvarka bo'lgan, zanglagan joylari ko'rinmayapti do'stlar. Mashinani qanaqa rasodlari bor aka? Hadovoy motorlarda. Mashinani hadovoyda endi bo'limendi qilganmiz endi. Bo'limendi yursa bo'ladi. Ha, yursa bo'ladi, minsa bo'ladigan tayyor holat. Motorlarichi, rasodlari ham yo'q, rasodlari yo'q. Yaxshi, gazni qo'yib minsa bo'ldi. Gazni qo'ysa minsa bo'ldi. Narxi 25 million kammi? 25 million kam bor deyapsiz. Variant barteri bormi yo naqdami? Variantga yo'q, naqdga to'xtadi. Naqdga kelishlardi. Mashina ishonali. Ishonali. Bizning nomimizda. Dokumentlari sog'. Dokumentlari. Kelasiz, generalni qilib berasiz. Generalni emas, davlat farqi yo'q, unda. Aha. Nomeringiz nechchi? 93lik 257-07-16. 93lik 257-07-16. Qiziqqanlar bemalol telefon qo'shishlari mumkin do'stlar. Andijon avtomobil bozoridan Lada 07 avtomobili 25 million so'mga. Chiroyli holatda. 22 million so'mga 07 avtomobili. Aslida 05 bu o'zi 07 qilingan ekan do'stlar. 89. Nolatı var. Balon var. Dişleri yakışı. Çıralı kalatı. Motor kalatları. Onu da çapar edelim. Motorları. Maşinanın motorları çıralı kalatı. Bozar yaman sterlen gel. Maşinler. Kraseler bu kadar bu yana. Bu kadar tayyorlangan. Linoyumlari, polilari, mamlaqa chiroyli chiqollari barlar qo'yib qo'yilgan. Mashinada probegi 77 mingda to'xtagan. Korobkalari, magnitofoni yo'q. Mashina chiroyli holatda do'stlar, bozorga maxsus tayyorlangan. Temir beton o'rnatilgan, temirmi? Ha. Temir beton qolgan, o'rnatilgan 75 tali. Zapaskalari bor. Zapaskasi bor, qo'yib beraman. Zapaskasi bor uyda. Kelishsa olib beriladi. Narxi 22 million kami bor. Variant barteri bormi yo naqa kelishlardi? Naqa kelishlardi? Mashinani motorlari, hadovoylari qanaqa? Zo'r. Zo'r holatda. Gazni qo'yib minsa bo'ldi, yura oladi. Rasod qilmaydi. Rasod qilmaydi mashina hech qanaqa. Nomingiz nechchi?
91 289 11 10 qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin do'stlar. Andijon avtomobil bozoridan Lada 07 avtomobili 22 million. Shaharda yurgan mashina ekan. Do'stlar, keyingi rossiyskiy avtomobillarimizdan 06 avtomobili 03 motor qo'yilgan. Kraskalari 20% bor. Kraskalari 20% bor ekan. Motor va to'r qadovlari qanaqa ekan? Yaxshi, mosta jinda davosi bor. Mosta jinda davosi bor va motor qadovlari yaxshi. Gaz? Gaz. Qo'llatilgan. 75 tali temir metal. 75 tali. Narxi qancha? 20 million deyapti. 20 million kami bor. Variant batareya bormi? Yo'q, naqd pulga sotiladi. Foto aylantirib ko'rsatamiz do'stlar. Balonlari, ishlari yaxshi holatda. Motor holatlari. Bo'limi chiroyli holatda, unaqa yog'lari, dog'lari ko'rinmayapti. Salon holatlari, mana Kalinoy, Sport. Mashinani probega 48 mingda to'xtagan. Magnitofoni yo'q. Nun salonlari yaxshi holatda. Ota ko'rinishi. Aytib o'tganimizda 75 tali temir metal o'rnatilgan. Zapaskalari bor. Mashinaning suvagi butun aka unaqa zanglagan suvarga bo'lgan joylari yo'q. Dokumentlari sozmi? Germanlik qilib bersa boshqa bo'lsa. Nomingiz nechchi? 94. 93-lik. 414. 2036. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari uchun Andijon avtomobil bozoridan 06 avtomobili 20 million so'mga. Axta bozor kanalida 06 avtomobili 12 million so'mga. Axta 03 bo'lingan, dokumentlarning 06 qilingan deb aytilyapti. Balonlari, kraskalari bir qator bo'lgan, ha? Ha, bo'lgan. Bir qator bo'lgan kraskalari. Orqa oldilari butun, akkumulyatorlari, motor holatlari. Mashina chiroyli holat. Chekatini ko'rsatib qo'ydingiz. Suvaylarinimi? Suvaylari butun, choklari unaqa suvarga bo'lgan, ochilgan joylari yo'q. Salon holatlari. Linoleum chikol polik tashlangan. Probegi 21 mingda to'xtagan. Orqa ko'rinishi, nechtali temir metal? 75 tali. 75 tali temir metal o'rnatilgan, zapas balonlari bor. Ko'rinishlari. Suvagi butun, unaqa zanglagan, chirigan joylari yo'q. Oldi orqasi butun, orqa oldasi butun, kalta yemagan. 12 million. 12 million kami bor. Variant batareya bormi? Naqa kelishlari? Naqa kelishlari? Nomeringiz nechchi? 90. 72 06. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlari mumkin. 12 million so'mga 06 avtomobili Andijon avtomobil bozoridan.